Ayol kishini aytganini qilib bo'lmaydi. Hech oilada ayolingiz bilan maslahatlashmang. Ayolingiz bilan biror bir narsani o'rtoqlashmang degan tavsiyalar dinimizning tavsiyasi emas. Ayol bilan kengashadi, maslahatlashadi, gaplashadi. Payg'ambarimiz alayhissalom shunday qilganlar. Hatto birinchi o'sha Hudaybiyada borganlarida Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam hajga kirolmay qoldilar. Majbur bo'ldilar Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam qaytishlikka. Qaytib ketamiz dedilar. Shunda sahobalarga chiqib aytdilarki, ehromdan chiqinglar, sochinglarni olinglar, olib kelgan qurbonliginglarni shu yerda so'yinglarda qaytamiz dedilar. Birortasi qimirlamadi. Jim turaverdilar. Payg'ambarimiz alayhissalom xafa bo'ldilarda ularga qarab aytdilarki, sizlardan avvalgilar ham o'zini payg'ambarini aytganini qilmasdan baloga, la'natga uchragan deb kirib ketdilar. Onalarimizdan birlari, bular sizni gapingizni qaytarish ma'nosida emas, Ka'batullohni yaxshi ko'rib sog'inganligi uchun to'xtab turibdilar. O'zingiz chiqib sochingizni olib qiladigan o'sha ishlarni qilsangiz ergashadi dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom chiqib sochini olgizdi, ehromlardan chiqdi, qurbonligini qiluvdi, qolganlar ko'rdida ergashdilar. Sahobalar, tarixchilar aytadiki, mana shu onamizning maslahatlari, mashvaratlari bilan juda katta bir tarixiy voqea bo'ldiki, payg'ambari bo'lgan ulug' zotni nafratidan saqlatdi. Quloq soldilar. To'g'ri aytasan dedilar. Demak, biz ham mashvarat qilishga haqlimiz ayollarimiz bilan. Ularni gap.